O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Qurolli kuchlari Oliy bosh qo'mondoni Shavkat Miromonovich tomonidan 2024-yil 12-yanvar kuni o'tkazilgan Xavfsizlik kengashining kengaytirilgan yig'ilishlaridagi yoshlar bilan ishlash bo'yicha belgilangan vazifalardan kelib chiqib, huquqni muhofaza qiluvchi va mudofa organlariga respublika miqyosida 4 million yoshlar biriktirildi. Shu jumladan Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uning joylardagi tizimlariga viloyatning 3-chi sektorida istiqomat qiluvchi 55 1000 nafar yoshlar biriktirildi. Biriktirilgan yoshlar bilan tegishli idora va tashkilotlarda hamda mahalla 7taligi bilan hamkorlikda 3ta yo'nalishda tadbirlar olib borilmoqda. Yoshlarni vatanparvarlik, vatanga bo'lgan muhabbat ruhida tarbiyalashga qaratilgan tadbirlar, yoshlarning huquqiy savodxonligini va qonunga itoatkorlik hissini oshirishga qaratilgan tadbirlar, yoshlarning ijtimoiy maishiy muammolarini hal etishga qaratilgan tadbirlar. Bugun viloyat ichki ishlar boshqarmasi, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi tomonidan Xiva shahri va Xiva tumanlarining 4 mahallasida yashovchi ish bilan band bo'lmagan yoshlarni bandligini ta'minlash maqsadida yoshlar bilan uchrashuv tashkil qilganmiz. Uchrashuvga 4 mahalladagi ishsiz yoshlar bilan bir qatorda ushbu mahallalardagi hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari hamda Xiva shahar va Xiva tumanlarining kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'linmalari xodimlari ham ishtirok qilmoqdalar. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Qurolli kuchlar Oliy bosh qo'mondoni Shavkat Miromonovich tomonidan 2024-yil 12-yanvar kuni Xavfsizlik kengashini kengaytirilgan majlisida mudofa hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga O'zbekiston Respublikasida mavjud 4 million yoshlar biriktirib berildi. Ushbu yoshlardan bugungi kunda Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi boshqarmasiga ham yoshlar biriktirib berilgan. Shu yoshlar tizimli ravishda 7 toifaga bo'lingan bo'lib, bugun Xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasida ishsiz yoshlar toifasiga kiruvchi yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Ushbu uchrashuvdan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarni bandligini ta'minlash, ularni ish bilan ta'minlash hamda sodir etiladigan huquqbuzarlik hamda jinoyatni oldini olishga qaratilgan. Uchrashuv davomida aksariyat yoshlar mavjud bo'sh lavozimlarda ishlash istagini bildirmoqdalar.